Bir deputat 100 ayolga ko'makchi loyihasining bu galgi soni Toshkent viloyati, Ohangaron tumanining eng olis tog'li hududlaridan biri Chinor mahalla fuqarolar yig'indan tayyorlandi. Mazkur okrugga O'zlidepdan Murod Talipov deputat etib saylangan. Unga biriktirilgan tog'li hududda o'ziga yarasha katta-kichik muammolar bor. Aholi asosan chorvachilik, dehqonchilik bilan shug'ullanadi. Shunday bo'lsa-da qishloqda temir daftari, ayollar daftariga kiritilgan xotin-qizlarni bandligini ta'minlash, ularni daromadlarini oshirishga ko'maklashish kun tartibidagi dolzarb masalalardan. Deputat mazkur muammolarni o'rganib, unga o'z vakolati doirasida yechim topishga harakat qilmoqda. Chetsu qishlog'i yangi hayot ko'chasida istiqomat qiluvchi Imom Berdiyev va Bibirayxon 15 yildan buyon yolg'iz ona sifatida 3 nafar farzandini mo'jazgina tomorqasidan oladigan daromadi evaziga voyaga yetkazib kelmoqda. Avvalgi yillarda bo'lgan qurg'oqchilik, qolaversa, pandemiya davrida oila biroz qiynalib qoldi. Deputat bundan darak topgach, oilani otaliqqa olib, ham moddiy, ham ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlab kelmoqda. Ayollar daftarida bo'lgan paytimda ancha yordamlar berdi deputatimiz tomonidan. Moddiy tarafdan yordam berdi, oziq-ovqat tarafdan yordam berdi, mana pandemiya paytlarida ham rahmat shunchalik qo'llab raqib turganiga. Tangi topdi qishlog'ida istiqomat qiluvchi yolg'iz ona Muqaddas opa ham ayollar daftariga kiritilganiga qaramay, sharoitimni o'zim yaxshilashga harakat qilaman, biroz turtki bo'lsa edi deganda, deputat uning xonadoniga issiqxona qurib berdi. Muqaddas opa bor kuchi g'ayratini ishga solib, issiqxonadan yaxshigina daromad olishni niyat qilgan. Pandemiya paytida ham hokimlik, homiylar va deputat tomonidan bizga yordamlar berdi. Men bundan minnatdorman. Produkta bilan ta'minlashdi. Pandemiya paytida qiynalmadik. Niyatlar xudo xolisa yangi ekinlar ekib, o'zimni band qilib, o'zimga, oilamga qandaydir daromad qilishni xohlayman. Men harakat qilamiz-da endi bundan buyog'iga yanada yaxshiroq daromad qilishga. Hudud xotin-qizlari bilan suhbatlashar ekanmiz, yaqin-yaqingacha tog' yon bag'ridagi chekka qishloqlarga tez yordam chaqirish anchayin mushkul edi. Ayniqsa homilador ayollarni tug'ruqxonaga yetkazish juda azob. Hattoki bir chaqaloq nobud bo'lgan deya deputatning mazkur muammoni hal qilishda qo'shgan hissasini bot-bot takrorlashdi. Hudud shifokorlarini ushbu masala yuzasidan suhbatga tortdik. Eski mashinamiz 13 yil ishladi. Har xil vaziyatlarga ham duch kelganmiz. Xudoning o'zi saqladi. Murod aka sog'liq saqlashga chiqdi, boshqarmaga chiqdi. Mana shuncha yugurganlar zoya ketgani yo'q. Gazel berildi. Hamma zamon talabiga javob beradigan. Aholimiz ham xursand, kollektivimiz ham xursand. Keyin yana tug'ruq masalasida chiqdik. 110 koyka raddom qurilgan Angrenda. Hech bo'lmasa olis hudud Ohangaronga yetib bora olmaydi. Har xil yo'lda vaziyatlar bo'lyapti. Chaqaloqlar o'limi bo'ldi haqiqatan ham imkon qadar biz nimani taklif qildik Murod aka bilan 7 ta qishloq bor-da betga yaqin biz Angrenga yaqinmiz hech bo'lmasa bitta palata 4 ta koyka ajratilsa tug'ish bizda tug'ilish unaqa katta emas masalan o'shalar uchun joy ajratilsa bizi ayollarimizga ancha yengillik bo'lardi aholiga ham yengillik bo'lardi masalan shifokorning so'zlaridan ajablanib Angren markaziy tug'ruqxonasining bosh shifokori bilan ham suhbatlashdik. Xohlasa va men doktorlarim bilan ham suhbatlashish mumkin. Men o'zi javob beryapman. Bular ko'radi, состояниесini определять qiladi. Ohangaronga yetib borgancha u tug'ib qo'ymaydi yoki biroqda holat bo'lib qolmaydi, biz uni jo'natib boramiz. Lekin biz ko'rganda, masalan, doktorlar ko'rganda, undagi holat davleniyasi yuqori, to'g'rimi? Уже юли ochiq, yarim soat, 1 soatda tug'adi. Boring yana 2 soatda tug'adi. Biz ularni jo'natmaymiz. Ekstremli holat bo'lsa, bizda hech qachon markaz bo'lmagan, Ohangaron tumanida har oyda minimalmanda 30 tadan 40 tagacha ayol tug'adi. Minimal Ohangaronda. Endi hisoblaylar. O'rinlar ajratilishi, men ajratmayman o'y o'rinni. Menga bog'liq emas. Menga qaror chiqarib, mana sani 100 ta koyka, Ohangaron uchun senga 4 ta koyka qo'shib beraman desa, men yo'q demayman. Menga sabab 4 ta koyka qo'shilsa, menga shunga yarasha shtat beradi. Ohangaron koykasini Angrenga bera olmaydi. Angren koykasini Ohangaronga bera olmaydi. Bu Angren aholisini sonidan kelib chiqqan o'rinlar soni. Har ikki tomonni tenglab o'zlari to'g'ri deb bilayotgan haqiqatlari borligiga amin bo'ldik. Ona va bola salomatligi ustida so'z ketayotganda har qanday ammo biroqlarni chetga surib, vaqtida yordam ko'rsatish muhim deb hisoblaymiz. Shu masalani yechimini topish uchun biz Sog'liqni saqlash vazirligi,
viloyat sog'liqni saqlash birlashmasiga murojaat, deputat so'rovlari bilan chiqdik. Ulardan bu masalani yechish yo'llari, yordam berishlari bo'yicha javob xatlarini oldik. Birinchi bo'lgan bizga bu masalani o'z vaqtida yechimini ko'ramiz deb va'da berishdi. Ekstren holatda kelgan ayollarimizni Angrenda 4 o'rin ajratilib qabul qilish va'dasini berishdi bu Toshkent viloyat tibbiyot birlashmasida. Hozir shu masala o'z yechimini topmoqda. Ammo lekin Angren bosh shifokori tomonidan bildirilgan e'tiroz o'z o'rniga ega, chunki ularda ham bu moliyaviy tomoni bor. Har bir hisobotlarga javob berish uchun buni respublika sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan hal etilishi kerak. O'ylaymiz biz takroran yana deputat so'rovini kirgizdik bu masalani yechimini qilib berishimizni. Chunki eng asosiy vazifa muhtaram prezidentimiz aytganlaridek qishloq aholisi ham xuddi Toshkent shaharidek sharoitlarga barcha shinam joylarga ega bo'lishi kerak. Shuning uchun men o'ylayman xudo xolisa tez fursatlarda bu muammoimiz ham o'z yechimini topib qoladi. Har ne bo'lsa ham eng oliy maqsad xalqni rozi qilish, ularni duolarini olish dedi deputat Murod Talipov. Ushbu yurt xizmati uchun bel bog'lagan har bir vatandoshimizning ana shunday ezgu niyatlar ushalishini chin dildan tilab qolamiz.